Assalomu alaykum. Mol chorva ishqibozlari. Xudo xolasa mana 10 dona molimiz bor. Yeb ichishlar xudo xolasa garantiya. Mana bitta novvosimiz bor. Mana bulari xunojin. Hop, biz yangimiz endi qo'llab-quvvatlab turasizlar ko'rgan bilganlar. Hop, bular 7,5 dan kami bor, uchovsini 7,5 milliondan. Hop, mana bu ikkovsi 8,5 milliondan kami bor. Mana bitta qora, ikkita, uchta 9 million 500 mingdan kami bor mana. Menda bittamiz bor 10 million 500 ming so'm. Yemoq ichmoqlari xudo xolasa garantiya. Uyaltirmaydi mol. O'ta go'zal mana. Qondilar chiqyapti molni. Laykni bosib qo'llab-quvvatlab turinglar ama. Kanalimiz yangi xudo xolasa. Hop, nomerlarimiz 91 765 54 54. Mol uzilmaydi, xudo xolasa bo'ladi qachon bo'lsa. Mana shu bitta novvos mana. O'zimizni mollar sinovdan o'tgan. Go'sht bilan qaytarib turibdi. Ey. Молодец. Optimiga olganga 8,5 million so'mdan berib beraman mana shu mollar hammasini. Optim olaman degan odamga.